Uxlab turdim. Ah, do'stlar. Ну, barchaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan Sayid Gamer o'rtoqlar. Yaxshimisizlar, suymisizlar? Va do'stlar, короче, ertaman turdikda uyda katta o'zgarishlar bor. Hozir ko'rsataman sizlarga. Oh, jigarlar. Короче, uylarda o'zgarishlar juda katta. Metdan chiqishda yo'q qildim. Shu yoqdan chiqish tushish qildim. Ну, sandig'im bu o'zimni xonam. Ну, o'tgan safar topgan pullarim ham bor. Hop, qani ukam nima qilyapti ekan shuylikchi. Opa, yangilik shuda, do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Bag'dan chiqadi, bag'dan tushadi. Или metda kompyuter yig'dirdim. Ну, keyslik, mana keysi. 1 millionlik, 10 ming, 10 ming, 10 minglik keys. 10 ming dollarlik deganlar. Xo'p, mana monitor. Hop, bu 500 Hz bo'lishi kerak, да, 500 Hz. Shunaqa barcha. Nima qilyapsan? Xonam порядка qilib turuvdim, aka. Ha, yaxshida. Mana bu narsalar tegmayapmi? Kompyuterniki bular. Ha, xo'p bo'ldi, aka. Bo'ldi. Ishlarni qilib qo'ydingmi? Mol qo'ylarga qarab. Yo, endi qarayman, aka. Bo'pti, qarab qo'yaver. Xo'p. Jigarlar, mol qo'ylar ham ancha-muncha katta bo'lib qolgan. To'xtanglar-da, pastga tushaylik, ularni ham обзор qilamiz, jigarlar. Opa, qani mol nima qo'yiladi, hashagi? U menda. Ha, bo'ldi, yur qo'y. Kompyuterda ko'ryapsanmi, Afzal? Ha, вообще zo'r qilib qo'yibsiz, aka. Ada, o'ynaymiz shunda. Ko'p o'ynavorma lekin sen bilib ol. Xo'p. Mana o't aldan zaqalla turib. Qani endi hamma kelyapti. Jigarlar, ko'ryapsizlarmi? Kir. Kir. Bo'ldi. Jigarlar, mana uni qaranglar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta bu molimiz bor bizani. В общем, ko'p mol. Oy, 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 mana yana tug'di. Sigirlar ham bor, jigarlar. Sigirlar ham tug'ibdi. Sigirlar hammasiga berib chiq, dadam. Ko'ryapsizlarmi, jigarlar, biznes ham yaxshi ketyapti. Xudo sotamiz-da bularni. Ha, asha ko'pga ketadi. Ha. Yaxshi qaraginda. Keyin sotamiz. O'zimizga ikkita qoladi, yetadi. Ikkitasiga ikkita qo'y qoladi, qolganini sotib yuboramiz-da bu. To'xta, eshikni ochaman. Hammasini aqqa haydavo, eshikni ochma. Aqqa qayda? Borgin aqqa. Ey, urma. Bor aqqa. Qo'lingdagini yo'qot. Endi kel aqqa. Chiq. Ey, yiban, chiq. Chiq. Basharingga chiq. Mana ular chiqib ketdi mana endi. Ko't. Ber hashayni tasha menga. Tasha. Tasha, dalboyob, tezroq. Opa, ba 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 ba. Ashali mujum. Bakela, bakela. Baki, baki, baki. Hammasiga qaramabsan, so'tak. Shunday qilasan-da, bunday olib kelib olasan. Ko'rdingmi? Chimo? Gulni o'ynab yur. Men urdingmi hozir? Baki. Baki xoram, nima meni urasan? Yibam, uyga kirasan, itaraman uyga kirgan. Qarashni ham bilmaydi, so'tak. Nima qiladi bilmayman, jala. Fermaga ham itni qarataman hozir, kelsin. Uraman. Mana bu yerda yuribdi. U manqa. Ha. Baxtga. Xo'p, do'stlar, kommentariyaga yozinglar, bu pullar nima qilildi? Daxuya pul bo'lib ketdi-yu. Mayli, endi PUBG o'ynaymiz, jigarlar, PUBG, PUBG. Qani bu? Afzal. Ha. Baki. Fermaga qaradingmi? Ha, qaradim. O'sibdimi? Ha, yo'q endi. Agar o'smagan, o'sgan bo'lsa sizga emas endi. Abush. Baki xoram. Nima bular? Baki, etni o'talmaysan, harib. Nima bular? Yebani. Bonaxu ketma olib chiq. Buni urib ishlatmasa o'zi ish qilmaydi. Mana buni qaranglar. O'sgan yo'q deydi yana. Bo'lchiq. Ke, bo'lna hammasini qil. Ha, xo'p. Birinchi metni qil. Yibba. Metni qil. Ba'zan boshlab ketaveray. Ha, metni ham bitta yumshatib etdi, qatirib qo'ygansan, dalbayib o'zing. Xo'p. Dalbayib yumshat deyapman bunda. Bo'ldi basharingga seni. Ishlarni qil kerak, chopmi uyga kirmaysan bo'lmasa. Xo'p. To'liq kirasan, keyin uyga kirib uxlaysan. Bo'lmasa bu ish qilmaydi. Kompyuter o'ynab o'tiraman mana shu eshikdaydi o'zim. To'xtanglar, birinchi yoqaylik, yoqdik. Endi kompyuter o'ynab o'tiramiz. Ot. Aka, bo'ldi, ishlar qilib bo'ldim. Ha, bo'ldi, yaxshi endi. Bor zaminni ol. O'chirib qo'ydim. Chiqaylikchi. Ah, men ham endi dam olaman jigarlar. Opa. Chin telefon o'ynab o'tiray. Ot. Qiziq ketmayapti. Nimadir olib kelsan u. Hozir. Tur. Abish. Tur o'rningdan. Tur. Abish. Bor do'konga chiqib kel. Xo'p. Uxlayotavermasdan so'tak. Pul bering. Pul o'zingda yo'qmi? Qarachi. Ha, to'xta, o'zim olib beraman hozir. Yo'q ekan. Jigarlar, ukamga ham bir yaxshilik qilaylik. Ana shu pulni shunday o'ziga beramiz. Opa, ma. Hozir senga pul beraman. Ol, qolgani senga. Kayf qil. Voy, rostdan. Ha, senga ukam. Rahmat aka. Bas. Kech bo'lganda ukam aytdi, ishlash kayfda jigarlar. Qayerga ketyapsan? Bag'dagi do'kon. O'sha u quduqdan chapga burilasan. Shashun o'zini uyini o'zi ham bilmaydi. Mana uni qaranglar jigarlar, qo'ylarni ko'pligini. Mazza-ku, mazza. Normalni ketadi-da pulli. Uxlab turay kelguncha. Tak. Tak, hozir jigarlar telefondan ham zerikildi yo'q odam. Ana kelyapti, mana cho'rt. Chiqaylikchi. Yo. Chiqib ketardim hozir. Chiqaylikchi. Oho, qorong'i bo'libdi. Ha, keldingmi? Ha, uyg'ongan aka. Yo'qmikan? Ha. Bo'pti. Eskisini ichaverman. Kir. Dalbo'yib. Qo'y joyiga. Ketib bor. Bo'pti, yotib uxlagina, ertaga ish bor, ish qilasan. Dalbo'yib qanday olib kelib qo'ysa o'larmikan bilarim. O'zimni garillamchaman endi, noiloj. Voh, izzada. Tak. Necha? Ah, ichib ham bo'ldim. Pastga tushib. Nima qilyapsan? O'ynab o'tirdim kompyuter. Men senga nima dedim? Uxlagin demedim? Ha. Tirnoq qo'y uxla. Mana uni musaga tashlab kel, balki. Ol, chop, suv olib kel deganim musa deyman. Suv tugadi. Bor, suv olib kelibdi. Hop, jigarlar. Bola jigarlar. Hop. Endi yotamiz endi. Yotamiz, mana telefonda yotamiz. Olib keldim aka. Ha, qo'y sandiqqa. Yotib uxlagina. Xo'p. Ertaga ish bor, ish qilasan. Endi men ham jinday uxla. Uxlagan turdim. Jigarlar. Hammaga xayrli tong. Maza qilib uxlab turdik-ku. Oho, soat 9 o'tdi. Bu dunyo cho'mabdi yo'q. Hali kompyuter o'ynab o'tiribsanmi sen? Ha, aka, uxlab turdim. Uxlab turding? Ha. Aldamagin meni. Hozir ko'raylikchi soatini, to'xtanishda tur. Yu, 9 soat kompyuter o'ynabsan. 9 soat, ha? Telefoningni qayerda? Telefon sandig'imda. Bu что-то o'zidan ketyapti вообще. Balki Ha. Tur, нахуй, ishlarni qil. Chop, yugur. Qo'ylarga qarab ber. Yana bir marta kompyuterga tiysang, yaqinlashsang yomon uraman, hopmi? Chichqo, блядь. Indamasam bu haddidan oshyapti. Qo'yib qo'yamiz. Ishlarni qilib, keyin basseynga boramiz yerlar. Ishlarni qilyaptimikan? Qani, fermamga bitta qarab qo'yaylikchi. Fermani ham kattalashtirish kerak ancha-muncha, jigarlar. Kichkinada qaranglar, hosil kam beryapti. Mayli, yetib turibdi o'zimizga. Qarayapsanmi? Ha. Urma! Sen nima uryapsan? Uryapti qarasam, блядь, mollarimni. Bugun sotib ham kelish. Qani, uyga kiraylikchi, kompyuterga qaraylikchi, jigarlar. Так, o'chirib yoqqan bo'ldi. Shu yangi video chiqarib yoqib qo'yaylikchi. Opani ko'ramiz endi. Jigarlar, mana video yomon qiziq ekan-ku. Uxti. Keldingmi? Bu kim? O'rtog'ingni shekam olib keldingmi? Tur, yo'qol. Uni buni qo'y, nima olib keldingmi? Ishlarni qilib bo'ldingmi? Urma. Ishlarni qilib bo'ldingmi? Ha, ishlar qilib bo'ldim. Yur, ketdik. Pul дохуя, короче. Hozir to'xtab tur. Jigarlar, basseynga borib kelaylik bu bilan bir. Nima ichib qolding? Yur, ketdik. Opa. Yur, ketdik. Iban, yur. Eshikni qulfla. Bo'ldi, ketdik. Maza qilib cho'milib kelaylik-a. Ancha bo'ldi cho'milmaganimizga. Hozir. Hop, bo'ldi. Basseyn yangi qurilganda ko'ribsanmi, jigarlar? O, vashta zo'r ekan, ha? Ada luks jigarlar. To'xta, hozir tushib tur. Pulni to'lab kelay. Так. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, suyumsiz. Ha, yaxshi, ana basseynga kelaverding. Nechi puldan bitta odamga? 25 ming so'mdan. Voy, bilan uncha qimmat. Ya endi qimmatda. Bo'pti. 50 ming qo'yib qo'yyapman-a. Ha, bo'pti. Так, 50 ming, 50 ming. Bitta ish bor, ish qilib 64 ta bo'lsa, menga 10 ming qolishi kerak-da, bo'ldi. Tamom. Qo'yib qo'ydim. Pulim tugadi, bilan. Tashama o'ylasan. Cha, zo'r tashlaysanmikan kallani-ku? Qara, o'rgan. Tashlang. Qorin tashladingizmi, kallami? Qorin kalla aralashdi ukam, tasha. Oyoq qani, oyoq. To'mayu. Qayib ketdi. Menga tush. Vah. Aylanib tashlachi, aylanib, mana bunday. Hozir qara, ko'rsataman senga aylanib tashlashni. Qarab tur ukam. Qara, Fayzulla. Ko'rdingmi? Tasha. Vah. Mazza-ku. Cho'milishni bilmas ekansan. Ukam, qarab tur, yugurib ketib tashlaymiz. Vah. Mazza. Maza qildingmi? Sekin o'tib bo'ldi, o'tdik. Mol yuribdi ekan, kim aytdi? Bizim molimizda qochib ketdi. Urma, bo'ldi. Bo'l, bo'l, bo'l. Va, aytar boramiz, jigarlar. Oh, mazza-ku. Kattasi yo'qmi? Kattasi yo'q, basseynnimi? Yo'q, endi quriladi-ku. Qani ko'raylikchi. Hop. Vah. Ko'p turish o'ynayapmizmi? Давай. Tush. Vah. Bil. Chiqarmayapti. Voy, блин. Kech bo'ldi-yu, va ketdik endi uyga biz ham. Bo'ladimi bugungi? Bitta tushib chiqay. Bo'pti, bo'l. Voy, jigarlar, gap qildik-ku. Pul to'ladik. Nimadir yeysanmi? Non, olma. Yo, yeyavering o'zingiz. Ha, bo'ldi. Ha, aka, bo'ldi, cho'milib bo'ldik-da, menga olma kerak edi. Ye, olma qani 5. Ye. Non ku bu, ha, mana olma. Nechi pul? 2000 mi? Bo'ldi, mana. 2000 qo'yib qo'ydim. Flesh olib keldilaringmi? Flesh olib kelganimiz yo'q. Qachon olib kelasizlar? Bilmadim, shu erta olib kelib qolamiz. Flesh nima qilasan sen? Endi-da so'rab qo'ydim. Ha, ketdik. Ye aka, Ha? qo'yga nima olib boringlar, somon. Hozir pulim yo'q. Uyda qolib ketganman. Menda bor mana. Ha, bo'ldi, давай ol. Olgan men tashqarida turib turaman. Ah, jigarlar, bugun короче mazza qildik. Вообще mazza bo'ldi lekin. Ah. Telefonda ham yangiliklar yo'q-ku, PUBG bosaman uyga borib, rank push. Короче. Bo'ldimi? Ha, bo'ldi. Ketdik. Так, jigarlar. Endi uyga borib maza qilib uxlayman. Sen-chi nima qilasan? Kompyuter o'ynayman. Men senga nima dedim? Kompyuter o'ynasang, hopmi? Qo'lingni sindiraman deyman. Sigaret bormikan? Bo'lmasa chiqib kelasan, bilib, sigaretim bo'lmasa. Tak. Ha, bor ekan. Vah, bo'ladi. Endi dam olaylik jigarlar, biz ham endi nima yemabmiz. Mayli keyin. Vah. Vah, uxlab turdim. Ah, havoni qaranglar jigarlar, чёткий-ku. Qani, anavi nima qilyapti ekan, blush. Vah. Ye? Nima qilib turading? Qayerga chiqdim? Ah. Aka, ko'chaga chiqib ketyapman, ha? Bo'pti, tezroq kel. Gilam ikki qo'yib turamiz. Tak, bo'ldi. Kompyuterda o'chirib ham ketmaydimi? Tak. Merni uyiga kiraylik, jigarlar, mer. Assalomu alaykum, mer, tuzumsiz. Ay, yaxshi, qalay o'zing ham tuzumsan? Da, yaxshi, nima gaplar akam? Tinch, nima maqsadda kelding oldimga? Shu birorta ish bormi demoqchi edim. Bekarchi ukam bor-da, o'shani ishga olasizmi? Hozircha ishlar yo'q-da, ish chiqsa aytaman. Bo'pti, xo'p akam, rahmat shunchaki. Ha, bu shu telefon qilaylikchi. Telefon yo'q xonamda edi aytgancha. Qancha keyin bu chort. Firma ham hozircha yaxshi. Ну, lekin ancha kattalashtirish kerak deganlar. Ne, ag'da nima qilyapti? Ukammi? Shi, ukam. Hozir to'xtanglar, sekin o'tamiz. Qani, sekin. Ye, nima qilyapsan? Alaykum. Alaykum, qo'lingdagini ko'rsatchi. Qani bu shu sigaretmi? Chekyapsanmi hali? Sen uyga borgin, yur, oldimga tush. Ha, bo'pti, boshqa chekmayman aka. Yur deyapman oldimga. Yur. Dabba chekyapti ekan hali bu. Yur oldimga tush, uyga kir. Kir. Nima chekyapsan? Bo'pti, boshqa chekmayman. Chak joyini. To'xta. Bu o'zidan ketyapti shekilli o'ta, indamagan sari. Ne chekyapsan dedim senga. Kir uyga. Kir baqa. Nima chekyapsan? Aka, boshqa chekmayman. Tur mana shu burchakka. Tur. Qo'lingdagini tashlang aka sandiqqa. Tashla sandiqqa. Nas. Yosh bo'lib turib chekasanmi hali? Pidarras. Bo'l qo'y, mekka o't. O't tezroq deyapman. Tur deyapman senga. Ana bo'lmasa, o'ldirib ham qo'yaveraman men seni. Darrimaga. Bo'l, tur deyapman. Yana uraman hozir. Hushingga ketib qolasan keyin. Men bunaqa chekkaningni ko'rib va eshitib qolsam bilib o'ldiramapmi? So'ttak. Uxlatib qo'yamapmi? Hop. Mekka tur burchakka. Burchakka tur. Bo'ldi. Ko'tingga tiqib olaman shu sigaret, topmi? Hop. Dolboyob. Kelgandagi bu qayerga silji. Aka bo'pti, hop, uzr. Tur burchakka deyapman senga. Ashdan o'tmoqmi? Hop. Agar qayerga o'tganini ko'rsam, urib o'ldiraman bu bola. O'zingdan ketma. Bu yosh bola. Sen nima qilyapsan bu yerda? Ne. Yosh bola narsa chekadi bular. Kim qo'yibdi unga chekishdi? Uxlayman endi. Oh, jigarlar, xayrli tong hammaga. Oh, jigarlar, uxlab ham turdim. Ah, maza qildimchi. Hammaga xayrli tong jigarlar. Ah, qani pastga tushaylikchi, nima gaplar? Ah, nima qilyapsan? Uxlayotibsan. Tur o'rningdan. Soat qara 8 bo'ldi. Qalaysan? Yaxshi. Tirnoq qo'ymali qo'llarga qara. Ah, qani. Hozircha nimada qilish niyatim yo'q jigarlar. Ah. Rosti dam olamiz biz. Mana itni ishlasin. Qo'ylar keyingi qismini sotamiz. Pul qo'shiladi. Keyin katta ferma quramiz. To'xtanglarchi. Sotya bilan gaplashaylikchi, nima gaplar ekan. Tak. Abish. Ha. Shu planlar borda, uyda yig'ib qo'ygan pulim borda. Ha. Ana shu pullarga aytyapman, katta ferma quraylikmi deyapman, mol qo'ylar ko'paytirib, o'zing qaraverasan-a? Ha. Bo'ldi. Quraverasan-da. O'zing qaraverasan-da. Daxoya qilamiz. Keyin shu fermadan soqqa ishlaymiz. Nima deding? Ha, davay. Bo'ldi, davay ketdi bo'lmasam. Keyingi qismni bo'lmasam shular quramizda, jigarlar. Birinchi qism o'z nihoyasi. Ikkinchi qism bu jigarlar. Ikkinchi qism o'z nihoyasiga yetdi. Obuna bo'lib, like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar. Yana o'zlaring planlaringni yozib qo'yinglar. Kar uyga sen. Chiqma uydan, so'tak. Hammaga xayr, xayr jigarlar. Obuna bo'linglar.